Arabiston bilan o'ynayapmiz. Qanaqa komandalar bilan o'ynayapmiz? Nima uchun biz qo'rqishimiz kerak? Qanaqa bola o'ynayapti? Qara zborida qanaqa bola? Men qo'rqib ketaman. Familiyalarni ko'rsam, Shomurodov, Masharipov, Shukurov, Hamdabekov, qara men qo'rqib ketaman. Nahot shu bola hozir chiqib turib Arabiyadan qo'rqsak? Bola o'ylab ko'ringlar, biz kuchlimiz. Bulardan kuchlimiz. O'sha yomon gaplari ham, tanqid ham hammasi menga keladi. Sizlarga emas. Yech tashlaylik o'zingizlardan. Futbol o'ynaylik bolalar. Juda ham muhim o'yin. Lekin o'zimiz futbol qilaylik. Agar o'zimiz futbol qilsak, обязательно yutamiz. Ishoninglar, обязательно yutamiz. Har doim poliga chiqsam, ertaga otamdan faxrlanib yursin deb maydonga chiqardim. G'ururlanib yursin deb chiqardim. Lekin bugun menda bunaqa imkoniyat yo'q. Lekin sizlarda bor, sanda bor, unda bor, bunda bor. Bola chiqinglar, ertaga otanglar kecha men maydonda yondirib tashlagan, men boraman desin. Kecha maydonda arablarni chop tashlagan, men o'g'lim